Assalomu alaykum barchaga. Demak, anatomiya fani splanxnologiya bo'limini o'rganishda davom etamiz. Bugungi mavzuyimiz endi nafas olish tizimi anatomiyasi haqida bo'ladi. Demak, bugungi mavzuyimizning rejasi qanday? Demak, dastlab nafas olish tizimi a'zolari haqida umumiy tushunchalarga ega bo'lamiz. Keyin nafas olish tizimi a'zolari o'zi yuqori va quyi respirator a'zolariga bo'linadi. Birinchi yuqori respirator a'zolarida o'rganamiz. Ulardan burun bo'shlig'i, paranazal sinuslar haqida, og'iz bo'shlig'ini, demak, aynan nafasga aloqador vazifalar haqida va halqum haqida gaplashamiz. Keyin quyi respirator a'zolarida xildoq, ya'ni larynx, keyin traxea, traxea bronxial daraxt va o'pkalar haqida gaplashamiz. Keyin nafas tizimiga aloqador bo'lgan organlardan nafas mushaklari, pleura pardasi va uni bo'shlig'i, ya'ni pleural bo'shliq. Keyin esa nafas olish tizimining gistologiyasiga qisqacha to'xtalib o'tamiz va nafas tizimini boshqarishini ham qisman ko'rib ketamiz. Keyin esa mediastinum, ya'ni bu o'sha koks oralig'ini o'rganamiz. Keyin ba'zi bir mavzuga oid klinik mulohazalar bilan tanishib chiqamiz. Demak, mavzuyimizni boshlaymiz. Nafas olish tizimi a'zolari haqida umumiy tushunchalarga ega bo'lishdan. Demak, nafas olish tizimi bo'linadi yuqori nafas a'zolari va quyi nafas a'zolariga. Nafas olish tizimi a'zolarini, demak, ko'rsatilgan aynan qaysi qismlarini, tanani qaysi qismlarini o'z ichiga olishi asosan bosh, bo'yin va ko'krak sohasida joylashgan ushbu nafas tizimi a'zolari. Endi yuqori nafas tizimi a'zolari va pastki nafas tizimi a'zolarini ko'rib chiqamiz. Yuqori nafas tizimi a'zolariga burun bo'shlig'i, og'iz bo'shlig'i, demak, nafas vazifasi aynan endi til og'iz bo'shlig'i ichida bo'lganligi uchun va talaffuzni shakllanishida, ya'ni nutqni shakllanishida rolga ega bo'lganligi uchun ham og'iz kiritib o'tilgan. Keyin farinks, ya'ni halqum, buni hazm tizimida, hazm trakti anatomiyasida ham o'rgandik. Endi nafas tizimiga ham aloqador bo'lganligi uchun bugungi mavzuyimizni ham o'rganib chiqamiz. Keyin larynx, qildoq, unda demak voice box, ya'ni ovoz boylamlari, ovoz apparati joylashgan. Uni ham o'rganib chiqamiz. Quyi respirator a'zolariga, demak, o'pkalar, keyin asosiy bronxlar, pleurani aytdik, gaplashamiz deb bronxiolalar va diafragma, bu mushak qo'shimcha o'sha nafas a'zosiga bog'liq bo'lgan organlarni o'rganamiz. Alveolani ko'rishimiz mumkin. Qanday ko'rinishga egaligi bronxiola va kapillyarlar ifodalangan ushbu rasmda. Endi respirator tizimiga overview qilamiz, ya'ni umumiy ko'rib chiqamiz. Demak, yuqori nafas a'zolari va pastki nafas a'zolari. Demak, yuqori nafas a'zolari within the head, ya'ni boshda joylashgan. Asosan boshda, qisman bo'yinga tushadi, lekin asosiy qismi boshda joylashgan. Bularga burun, demak, tashqi muhitga ochiladi, havoni tashqi muhitdan birinchi burunga kiradi. Ichida burun bo'shlig'i joylashgan. Keyin paranazal sinuslar bor. Bu o'sha burun bo'shlig'iga ham ochiladi. Ular vazifalari o'sha boshni, bosh suyagini yengil qilish hamda qo'shimcha ravishda nafas sirkulyatsiyasi ishtirok etish. Pharynx, demak, halqum, bu common passageway for air and food liquids. Ya'ni havoni ham, suvni ham, oziq moddalarni ham o'tkazuvchi umumiy yo'l hisoblanadi. Shuning uchun ham bizga aynan havo muhim, shuning uchun bugungi mavzuda o'rganamiz uni. Pastki quyi respirator a'zolar, demak, within neck and thorax, ya'ni ham bo'yinda, ham ko'krak sohasiga to'g'ri keladi ushbu organlar joylashish. Larynx, bu qildoq. Demak, bu respirator traktni, o'sha halqumdan keyin boshlangan qismi hamda buni vazifasi protects from food liquids from entering lower respiratory tract. Ya'ni umuman bu oziq moddalarni, suyuqliklarni respirator traktiga o'tishini oldini olib turadi, chunki unda epiglottis degan tuzilmasi bor, vazifasi shunaqa. Bundan tashqari voice box tutadi o'zi, ya'ni ovoz apparatini, bu o'sha ovoz hosil qilish vazifasini bajaradi. Traxeyalar, bular o'sha tog'ay halqalardan iborat bo'lgan nafas trakti a'zosi. Bronxlar, demak, birlamchi, ikkilamchi, uchlamchi bronxlarga bo'linadi. Bronxiolalar esa bu o'sha bronxlardan gistologik jihatdan ancha farqlanadi va ancha mayda bo'lgan tuzilmalar hisoblanadi. Oxirida esa respirator bronxiolalar, bular o'sha aynan nafas traktini, nafas a'zolari boshlanish qismi hisoblanadi.
Alveolar yo'llar, alveolar qopchalar va alveolalar. Alveolalar demek gaz almashinuviga moslashgan tuzilmalar hisoblanadi. Rasmga e'tibor qaratamiz. Demek bu yerda sinuslarim ifodalangan. Demek frontal sinus, etmoid sinus, sfenoidal sinus, maxillar sinus bu yerda ko'rinmagan va burun bo'shlig'i, burun farinks. Keyin bizga ezofags bu hazm traktiga qaraydi. Bizga davom etadi larinks, traxeya. Demek bronxlar, birlamchi bronxlar, ikkilamchi bronxlar, uchlamchi bronxlar, bronxiolalar, terminal bronxiolalar, respirator bronxiolalar. Ular keyin davom etadi o'sha ukolichada joylashgan alveolar yo'llar, alveolar qopcha va alveolalar. Demek bir nechta alveolalar yig'ilib, ular birgalikda alveolar qopchani hosil qiladi va ular keyinchalik alveolar yo'lga birikib ketadi, davom etib. Bu joyda clinic correlation berilgan paranazal sinus paranazal sinus infeksiyalari deb, bular o'sha burun bo'shlig'idagi o'sha qanaqadir yallanish yoki infeksiyani o'sha sinuslarga tushib qolishi natijasida o'sha sinusitlarga sabab bo'ladi, ya'ni uni ichki shilliq qavatini yallanishiga sabab bo'ladi. Va bitta muhim tushuncha, demak, aytilyapti, nafas trakti umuman ikkita funksional jihatdan bo'linadi. Birinchisi conducting portion, bu o'tkazuvchi zonasi, va respirator portion, bu gazlar almashadigan zona. Conducting portion bu faqatgina nafasni o'tkazish vazifasini bajaradi. Bu toki respirator bronxiolalargacha davom etadi. Respirator bronxioladan boshlab esa qolgan tuzilmalar bular respirator portionga kiradi. Ya'ni bu joyda nafas gazlar almashinuvi amalga oshadi. Endi demak, yuqori respirator a'zolarida gaplashishni boshlaymiz. Dastlab gaplashadiganimiz bu burun bo'shlig'i hisoblanadi. Demak, burun bo'shlig'ini ko'rib chiqamiz. Birinchi, demak, upper respiratory, ya'ni yuqori organlar, all are within conducting portion. Hammasi o'tkazuvchi zonaga kiradi. Aytib o'tdik, ular faqat havoni o'tkazadi, hech qanaqa havo almashinuvi bo'lmaydi. Birinchisi burun. Demak, burun. Demak, burun entryway to respiratory system, ya'ni respirator tizimiga kirish, eng boshlang'ich kirish qismi va suyak va tog'aylardan tashkil topgan tuzilma hisoblanadi. Burun bo'shlig'i esa olfactory cells detect smells, ya'ni olfaktor hujayralari bor. Bu hid bilish, aynan yuqori qismda rasmda ko'rishimiz mumkin olfactory cells hid bilish hujayralari burun bo'shlig'ining yuqori qismida bo'ladi. Ular hid bilish vazifasini bajaradi. Bundan tashqari superior, middle and inferior concha, ya'ni concha nasalis inferior, superior va medialar, ya'ni burundagi chig'anoqlar create turbulence to warm and moist and inspired air. Bu o'sha joyda labirint hosil qiladi. Ushbu rasmda ko'rishimiz mumkin qanaqa labirint hosil bo'lganini. O'sha labirintda havoni turbulent oqimini hosil qiladi, ya'ni havo o'sha joyda aylanadi. Natijada agar sovuq havo bo'ladigan bo'lsa, uni ilitib yoki namlab o'tkazish vazifasini bajaradi. Keyingi tuzilma pharynx. Bu aytib o'tdik, ham oziq moddalar ham havo o'tishi uchun umumiy yo'l. Endi buni o'ziga yarasha 3 ta qismi bor. Nazofarinks, orofarinks va laringofarinks degan qismlari bor. Endi nazofarinks qismi bu nazal cavity'ning orqasida, ya'ni burun bo'shlig'ining orqa qismida turganligi uchun nazofarinks deyiladi. Orofarinks qismi esa og'iz bo'shlig'ining orqasida joylashganligi uchun orofarinks deyiladi. Laringofarinks esa bu laringsda orqasida turganligi uchun laringofarinks deyiladi. Va bu qismlarni biz hazm traktida ham gaplashib o'tdik. Nazofarinks, orofarinks va laringofarinks qismlarini. Va tonzillalar bor. Bu o'sha faringsni ichida joylashgan bo'ladi va u immunologik funksiyani bajaradi. Endi rasmda ko'rishimiz mumkin. Quyidagi rasmga ahamiyat qaratamiz. Demak, havo qay yo'nalishda o'tishi va oziq moddalar qay yo'nalishda o'tishi ko'rsatilgan. Endi ushbu rasmda yuqori respirator a'zolarini, trakt a'zolarini ko'rib chiqamiz. Demak, paranazal sinuslar, demak, burun bo'shlig'ining atrofida joylashgan. Endi olfactory cells aytdik, burun bo'shlig'ining yuqori qismida joylashgan bo'lib, hid bilish vazifasini bajaradi. Nasal cavity divided by nasal septum, ya'ni burun bo'shlig'i o'sha burun to'sig'ini to'sig'i natijasida ikkita bo'shliqqa bo'linib turadi, ya'ni burun bo'shlig'i ikkiga ajralib turadi burunda. Endi concha nasalis, superior, media
ve inferiorlar bor. Ya'ni yuqori chig'anoq, o'rta chig'anoq va pastki chig'anoqlar. Bularni aytdik, turbulent oqim hosil qilib. Shu rasmda ko'rinadi. Demak, superior konha, middle konha, inferior konha. Ularning o'zining yo'llari bo'ladi. Superior konhaniki superior meatus, meatus yo'l degani. Middle konhaniki middle meatus, inferior konhaniki inferior meatus. Yoki meatus inferior, meatus media, meatus superioris deyiladi lotin tilida. Bular o'sha havoni ilitib, tozalab namlab o'tkazish vazifasini bajaradi. Demak, og'iz bo'shlig'ida, demak, til va falsus qismi orqali bu, demak, xalqumga o'tiladi. Bular buni og'iz bo'shlig'ining yakka yagona vazifasi, demak, havoni o'tkazib berish, chunki og'iz orqali ham nafas olsa bo'ladi. Bundan tashqari til bu o'sha nutq shakllanishida bo'lganligi uchun, umuman ovoz apparati, ovoz hosil bo'lishlari respirator traktda o'rganganligi uchun nutqqa aloqador bo'lgan til ham bu qismga kiritib ketilgan. Endi e'tibor qaratamiz farinksga, ya'ni xalqumga. Uni aytib o'tdik, 3 ta qismi bor: nazofarinks, orofarinks va laringofarinks qismlari. Nazofarinks qismi, demak, burunning orqasida joylashgan, burundan xoana orqali, xoana degan qism orqali farinksga o'tiladi va uni yuqorisida faringial tonsil bor. Ya'ni buni aytdik, immunologik funksiyaga ega deb. Bundan tashqari opening of auditory tube. Bunda o'sha Yevstaxiy nayi orqali o'rta quloqqa ulangan bo'ladi. Buni vazifalarini mavzu bobini ko'rib chiqamiz. Orofarinks esa, demak, fauses orqali og'izdan o'sha orofarinksga o'tiladi. Bunda palatinal tonsillar joylashgan yuqori qismida va lingual tonsillar pastki qismida joylashgan. Ya'ni og'izga yaqin qismlarda joylashgan. Laringofarinks esa mana o'sha larynxni qotomonda joylashgan qism bo'lganligi uchun laringofarinks deyiladi va undan to'g'ri, demak, laringsga, ya'ni xildoqqa havo o'tib ketadi. Larynx esa bizda, demak, lower respiratory traktga kiradi. Demak, burun bo'shlig'i havo bilan to'lgan bo'shliq hisoblanadi. Uni vazifalari havoni ilitish yoki sovutish. Ya'ni agar sovuq havo kirsa, uni ilitadi. Iliq yoki issiqroq havo kirsa, uni sovutish vazifasini ham bajarar ekan. Havoni namlash vazifasini bajaradi. Bundan tashqari turli xil patogenlar tushishi mumkin havo orqali. Turli chang zarralari yoki ularni tutib qolish vazifasini bajaradi. Va bundan tashqari olfaktor hujayralar, hid bilish hujayralari natijasida hid bilish vazifasini ham bajarib o'tadi. Uni skelet tarkibi nimalardan iborat? Demak, burun suyagi, demak, qisman frontal processus of maxilla, ya'ni maxillani processus frontalis qismi, bundan tashqari ko'z yosh suyagi va o'zini aytdik, chig'anoqlari, konhalari bor. Konha nasalis superior, konha nasalis media va konha nasalis inferior. Konha nasalis inferior alohida mustaqil suyak, konha nasalis superior va medialar esa bir-biri bilan qo'shilgan bo'ladi. Bundan tashqari etmedalis, os etmedalisni o'simtalari, keyin os finidalisni, demak, pterigoid o'simtalari bor, ular ham kiradi. Bundan tashqari tanglay suyagi qismi ishtirok etadi va o'zini keyin septumida, to'sig'ida, demak, asosan tog'aylar hosil qilgan bo'ladi. Demak, o'sha tog'aylar burun to'sig'ini hosil qiladi. Burun to'sig'i esa burun bo'shlig'ini ikkita o'ng va chap qismlarga ajratadi. Bu rasmda esa burun chig'anoqlari alohida yashil rangda ifodalab ko'rsatilgan. Demak, buni ko'rishimiz mumkin. Endi paranazal sinuslar haqida gaplashib o'tamiz. Paranazal sinuslar qaysilar? O'zi frontal sinus, sfenoidal sinus, etmoidal sinus va sinus maxillaris yoki maxillar sinus desak bo'ladi. Har bir sinus o'sha nomi bilan aytilgan suyaklarda joylashgan hisoblanadi. Demak, birinchi rasmda ko'rishimiz mumkin, paranazal sinuslardan birinchisi frontal sinus, lotin tilida sinus frontalis deyiladi. Ushbu rasmda ko'rsatilgan yashil rangda ifodalanib, demak, taxminan peshana sohasiga to'g'ri keladi. Paranazal sinuslardan ikkinchisi sfenoidal sinus yoki sinus sfenoidalis. Bu, demak, ko'rishimiz mumkin, burun bo'shlig'ining orqa tomoniga to'g'ri keladi. O'z sfenoidalis tarkibida bo'ladi. Ushbu rasmda esa oldindan ko'rilganda frontal sinus ko'rinadi. Bu rasmda esa yon tomondan ko'rishimiz mumkin. Bu esa old tomondan. Keyin sinus etmoidalis yoki sinus sfenoidalislar oldindan qaraganda deyarli ustma-ust tushib qoladi, lekin sagittal kesmasida yaqqol ko'rinadi.
sfenoidal sinus ve etmoidal sinuslar. Maksiller sinus en katta sinus oldinga qaraganda yana oqsoq hozga to'g'ri keladi. Mana yondan ham ko'rishimiz mumkin shu rasmni. Demak, mana etmoidal sinus, sinus etmoidalis bilamizki, umuman olganda os etmoidalis g'alib o'rsimon suyak turli xil teshikchalardan, labirintlardan iborat va ularning ichida aynan mana shu etmoidal sinuslar joylashgan bo'ladi. Bu rasmda mana suyakning o'zida frontal sinus ko'rishimiz mumkin. Uni ostida orbit, ya'ni ko'z joylashadi bu ko'z soqqasida. Keyin ko'z kosasida to'g'rimi? Va mana yirik bo'lgan maksillar sinus joylashgan hamda opening into middle nasal meatus. Ya'ni maksillar sinus conha nasalis mediani yo'li, ya'ni meatus conha nasalis mediani yo'li ochilgan bo'ladi. Va burasida mana sfenoidal sinuslar ko'ringan. Sfenoidal u ancha orqaroqda bo'ladi. Etmoidal sinuslar, maksillar va frontal sinuslarni ko'rishimiz mumkin. O'zi sinuslar nimaga kerak? Demak, uni vazifalari birinchi o'rinda havoni aylanishida. Ya'ni umuman havoni aylantiradi. Bundan tashqari shilliq hosil qilish, ya'ni o'sha sinuslarni ichi o'zini shilliq qavati bilan o'ralgan bo'ladi, qoplangan bo'ladi. O'sha shilliq qavatlar o'zida shilliq modda ishlab chiqaradi. Bu o'sha keyinchalik turli xil patogenlarni yot tanachalarni tutib qolish yoki bo'lmasa havoni ozroq bo'lsa ham ilitish, tozalash, namlash vazifalarini bajaradi. Bundan tashqari bosh suyagini yengillashtiradi. Qanday? Masalan aytaylik, ushbu suyak zich turgan bo'lsa qanchalik og'irlikka ega bo'ladi-yu yoki u suyakni ichida o'zini bo'shlig'i bo'lsa, qolgan qismi zich bo'lsa, bu qanday og'irlikka ega bo'ladi? Deyarli hajmi 2 barobargacha yengillashishi mumkin. Ovoz sifatini yaxshilash, ya'ni bu rezonans hosil qiladi. Xuddiki o'sha rezonans hosil qilib, ovozni effektini umuman sifatini oshiradi. Demak, bu rasmda ko'ringan o'sha yuqorida gaplashgan sinuslarimiz, mana maksillar sinus qanday ko'ringan? Boshni, demak, kesmasi oldindan qarang, oldindan ko'rinib turibdi. Demak, ahamiyat bergan bo'lsalaring, bu joyda labirint hosil bo'lgan, boya yuqorida gaplashganimiz konxalar. Ya'ni inferior, media va superior konxalarni ko'rishimiz mumkin. Va bu joyda maksillar sinus yaxshiroq ko'ringan. Bu qismda esa sfenoidal sinus va qisman etmoidal cells deyilgan, buni sal yuqoriroqda etmoidal sinuslar ham bo'ladi. Bu horizontal section bo'yicha ko'ringan. Bu esa coronal section. Endi ikkinchi qism og'iz bo'shlig'iga o'tamiz. Aytib o'tdik, buni aloqador qismlarligini o'rganamiz, lekin og'iz bo'shlig'i haqida ko'proq ma'lumotni biz hazm qilish sistemasida o'rganganmiz. Demak, cavitas oris bu havo bilan to'lgan bo'shliq, ya'ni ichida havo bo'ladi umuman. Havoni bu ham isitadi yoki sovutadi. Bundan tashqari havoni namlaydi va qisman tanbilish, bu hazmga aloqador tanbilish vazifasini bajaradi. Og'iz bo'shlig'idan qaralganda turli tanzillalar ko'rinadi. Bularning yallig'lanishi tanzillit deb nomlanadi. Demak, hazm anatomiyasida ham o'sha bodomcha bezlar haqida tushuncha berib o'tilgan bundan oldingi videolarda. Og'iz bo'shlig'i haqida qisqacha shu, endi keyingi qism haqida gaplashamiz. Bu halqum, ya'ni farinks qismi. Buni aynan laringofarinks qismi havoni xildoqqa o'tkazib beradi. Ya'ni dastlab nazofarinks qismidan o'tadi havo, chunki burun bo'shlig'idan, demak, mana bu rasmda ko'rsatilgan nazofarinks, orofarinks va gipofarinks, bu o'sha to'g'ri keladi laringofarinksga. To'g'ri keladi. Undan keyin to'g'ri o'tsa ezofagus yoki traxeyaga o'tiladi. Bu joyda ovoz apparati ham ko'rsatilgan. Endi birinchi burun bo'shlig'idan havo kirgandan keyin u o'sha xovon orqali nazofarinksga o'tadi. Nazofarinksdan keyin orofarinksga, undan keyin laringofarinksga, keyin larinksga o'tib ketiladi havo. Va bu joyda epiglottisning vazifasi, demak, oziq moddalar tushganda yutingan paytda epiglottis shunday yopiladi. Hozir tepaga ko'tarib turibdi. Buni yopilgandan keyin bu larinksni yopib qo'yadi. Natijada oziq moddalar to'g'ri ezofagusga o'tib ketadi va buning uchun aynan albatta epiglottisni ishlash uchun yutinish refleksi kerak. Yutinish refleksida epiglottis pastga tushib, demak, oziq moddalarni traxeyaga o'tib ketishini oldini olib turadi.
Mana nazofaring, nasal cavity, larynx ko'rsatilgan. Endi aytib o'tgan edik, yevstaxinayi orqali o'rta quloq bilan bog'lanib turadi nazofaring deb. Bu demak, yevstaxinayning ichida ham havo to'lgan bo'ladi. Bu o'rta quloqni nazofaringsga bog'lab turadi. Demak, pastda nazofaring bor. Demak, bu tashqi quloq ve bu orta quloq ve bu ichki quloq. Endi orta quloq bilan ulab turgan nay bu o'sha yevstaxiy nay hisoblanadi. Buni vazifalari nimalar deb iborat? Vazifalari birinchi o'rinda bosimni normallashtiradi. Bundan tashqari orta quloq drenaji. Bosim normallashtirish tushunarli. Orta quloq drenaji nima degan? Mobodo orta quloq ichida demak yallig'lanish protsessi bo'lib qoladigan bo'lsa, bu o'sha yevstaxiy nay orqali demak, yevstaxiy nay orqali nazofaringsga chiqib ketadi. Ya'ni u drenaj bo'ladi o'sha yiringli mahsulotlar. Agar bu drenaj bo'lmasa nima bo'lardi? Yiringli mahsulotlar o'sha joyda to'planib, o'rta quloqda joylashgan suyakchalarni ham yemirishi yoki bo'lmasa ichki quloqqa o'tib, u orqali miyaga ham o'tib ketishi mumkin edi. Bu demak, odam organizmidagi bitta himoya mexanizmi, himoya shu tuzilish himoya mexanizmi vazifasini bajaradi. Ya'ni yallig'lanishdan demak, hayot uchun muhim bo'lgan organlarni himoya qilish, ya'ni tezda o'sha yering tashqariga oqib chiqib ketishi uchun xizmat qiladi yevstaxiy nay. Endi quyi respirator a'zolarini gaplashib o'tamiz. Ulardan birinchisi xildoq, larynx. Buni vazifasi demak, havoni o'tkazadi va ovoz hosil qiladi, chunki unda ovoz apparati joylashgan. Demak, larynxni ko'rishimiz mumkin, kattalashtirib ko'rsatilgan rasmda. Uni davomi demak, traxeya. Undan yuqorisi demak epiglotisni aytdik. O'sha yutqin bo'lganda, ya'ni yutish refleksi bo'lganda yopilib, traxeyani yopib, oziq mahsulotlarni ezofagusga o'tkazish vazifasini bajaradi. Hyoid bone bu til osti suyagi. Deyarli o'sha xildoq ovoz boylami, ovoz tog'aylari bilan to'lib turganligi uchun ushbu qismlarni ko'rib ketamiz. Demak, mana glottis, supraglottis, subglottis, epiglottislar bor. Glottis o'zida vokal cords, ya'ni ovoz boylamlari joylashgan. Demak, qalqonsimon tog'ay, buni ustida qalqonsimon bez joylashgan bo'ladi. Qalqonsimon membrana joylashgan bo'ladi. Endi pastdagi rasmlarda oldindan ko'rinishi, yondan ko'rinishi va orqa tomondan ko'rinishini ko'ramiz. Demak, ushbu qism larynxga, ushbu qism traxeyaga to'g'ri keladi. Demak, ikkalasini ajratib olish kerak, taxminan mana shu qismdan ajraladi. Endi ko'ramiz, epiglottis, hyoid bone bu til osti suyagi, thyrohyoid membrane, ya'ni bu o'sha til osti suyagi va thyroid cartilage, ya'ni qalqonsimon tog'ay o'rtasidagi membrana bo'lganligi uchun bu o'sha thyrohyoid membrane deb nomlanadi. Ikkalasining orasidagi membrana. Keyin cricoid cartilage bor. Tracheal cartilage bu aynan pastki traxeyaga qaraydi. Yondan ko'rinishda demak false vocal cord, ya'ni soxta ovoz boylamlari, thyrohyoid cartilage, keyin true vocal cord bu haqiqiy ovoz boylamlari, arytenoid cartilage. Keyin ushbu rasmda mana epiglottisni ko'rishimiz mumkin. Qalqonsimon tog'ayni orqa tomonidan ko'rinishi cricoid tog'aylari ham ko'rinadi. Demak, larynxni yana gaplashilmagan qismlarni ko'rib chiqamiz. Demak, bunda key functions, ya'ni vazifalari nimalardan iborat? Conducts air from pharynx to trachea, ya'ni pharynxdan havoni olib traxeyaga o'tkazib berish vazifasini bajaradi. Keeps food and liquid out of the lower respiratory tract, ya'ni pastki quyi respiratory tract a'zolariga o'sha oziq moddalar va suyuqliklarni o'tib ketishini oldini oladi. Bundan tashqari ovoz hosil qilishda ishtirok etadi. O'zining struktural elementlari bor. Demak, 9 ta tog'ay. Demak, 3 tasi yakka, 3 tasi juft. Ya'ni bu 3 ta juft 2 tadan bo'ladigan bo'lsa, jami 6 ta tog'ay, 3 ta qo'shimcha, demak 9 ta tog'ay hosil bo'ladi. Demak, tiroid, ya'ni qalqonsimon tog'ay bitta, krikoid bitta va epiglottis bitta. 3 ta 3 juft esa bu aritenoid, karnikulat va cuneiform tog'aylari. Va shu joyda bitta klinik mulohazani berib o'tilgan bu laringit
laringit ko'pchilik eshitgan. O'sha laringsning yallig'lanishi va uni yallig'lanish natijasida uni devori shib ketadi. Natijada o'sha keyinchalik havoni obstruksiyasiga, ya'ni nafas olishni umuman olganda qiyinlashtiradi. Undan tashqari yo'tallarga ovozni bo'g'ilishiga sabab bo'lishi mumkin. Endi laringsning sagittal ko'rinishi va yuqoridan ko'rinishini ko'rib chiqamiz. Sagittal ko'rinishda bu orqa qismi, bu oldingi qismi. Demak, bu tomon tashqari qismi hisoblanadi umuman olganda. Demak, epiglottis til osti suyagi, thyroid membrane. Keyin laryngeal prominens degani bu oldingi bo'rtib chiqadigan, asosan erkaklarda yaxshi ko'rinadi, ayollarda unchalik bilinmaydi bu. O'sha halqa osmon tog'ayni oldingi bo'rtib chiqib turadigan qismi hisoblanadi. Vestibulyar ligament, buni ikkinchi nomi soxta, demak, ovoz boylami deyiladi. Yoki vokal ligament, bu haqiqiy ovoz boylami deyiladi. Cricket thyroid ligament, bu halqa osmon tog'ay va cricoid cartilage, krikoid tog'ayni o'rtasidagi membrana bo'lganligi uchun shunaqa nomlangan. Aritenoid cartilage, bu ham o'sha juft tog'ay, uni bizga ko'rinmagan tomonida ikkinchi jufti bor. Carniculate cartilage, bu ham juft va cuneiform cartilage, bu ham juft. Bular kichkina tog'aylar bo'lib, aritenoid cartilage ustida joylashgan. Bundan tashqari thyroid cartilage, ya'ni qalqon osmon tog'ay eng katta tog'ay hisoblanadi va ariepiglottik ligament, bu aritenoid ligament, aritenoid cartilage bilan epiglottisni bog'lab turadigan, demak, epiglottis hisoblanadi. Epiglottisni bog'lab turadi. Qachonki bu tortiladigan bo'lsa, pastga tortilsa, epiglottis yopiladi va hazm traktiga mahsulotlarni o'tkazib beradi. Va quadrangular, ya'ni to'rt burchak ligament ham joylashgan ushbu qismda. Endi yuqori qismdan ko'rinishi bu orqa qismi va bu oldingi tomoni. Demak, aytib o'tdik, oldingi tomonda laryngeal prominens, ya'ni o'sha laryngsni bo'rtmachasi bor, oldinda erkaklarda ko'rinib turadi. Epiglottisni ko'rishimiz mumkin. Va mana cricoid cartilage, thyroid cartilage eng katta tog'ay, demak, halqa osmon tog'ay, cricoid esa pastida halqa osmon bo'lib ko'rinib turibdi. Keyingi esa cuneiform cartilage, bu o'sha juft tog'aylar va aritenoid va corniculoid bular ustma-ust joylashgan bo'ladi. Rima glottis, bu o'sha orasidagi bo'shliq, glottisni orasidagi bo'shliq hisoblanadi. Va vokal ligament, bu haqiqiy chin ligament desak ham bo'ladi. Vestibulyar ligament esa bu soxta ligament deb atasak ham bo'ladi. Endi keyingi gaplashadigan qismimiz bu traxeya. Demak, bu havoni ilitib, tozalab, bronxlarga o'tkazib berish vazifasini bajaradi. Buni pars cervicalis va pars thoracic qismlari farqlanadi. Va C shaklidagi tog'aylardan iborat. Demak, tog'aylarni ko'rishimiz mumkin, taxminan 15-16 ta tog'aylardan tashkil topgan tuzilma hisoblanadi va ular nimaga C shaklida? Demak, yuqoridan ko'rganimizda tog'aylar mana shu holatda joylashgan bo'ladi. Va uni orqasida qizil o'nga joylashgan bo'ladi. Va qizil o'ngachni harakatiga xalaqit bermaslik uchun ham bu C shaklida bo'ladi. Ya'ni traxeya ichidan havo o'tadigan bo'lsa, qizil o'ngach ichidan, demak, ezofagusning ichidan oziq moddalar o'tadi. Oziq moddalar o'tayotgan paytda, demak, bu qizil o'ngach kengayish kerak bo'ladi. Biz yutinish fiziologiyasida ham aytib o'tgan edik. Aynan oziq modda o'tayotgan joyi kengayadi. Ya'ni o'tmagan paytda bu halqa kichikroq bo'lib turgani bilan o'tayotgan paytda bu kattalashadi. Ezofagus bo'shlig'i o'shanda xalaqit bermaslik uchun bu C shaklida joylashgan. Bronxlarga o'tgandan keyin esa tog'aylar halqasimon shaklda davom etib ketadi, aynan mana shu qismda tog'aylar. Endi sintopiyas qanaqa bo'ladi? Ko'rishimiz mumkin. Traxeya joylashgan o'rtada va uni, demak, ikki yonida uyqu arteriyasi va uyqu venalari joylashgan bo'ladi. Uni oldingi qismida va yuqori oldingi qismida asosan, demak, qalqon osmon bez joylashgan. Endi uni orqa tomonida, ya'ni bu traxeyani yon tomoniga to'g'ri keladi, qalqon orqa bezlari ham joylashgan. Bundan tashqari yon tomonda laryngeal nervlar ham o'tgan bo'ladi. Asosiy sintopiyasi shu. Pastda ko'rishimiz mumkin, demak, orqa tomonda ezofagus joylashadi, traxeyani orqa tomonda.
İki yönde de kısmen pas kesilmeye doğru gelen de aorta ve vena azigos. Ve bu kısımda pulmoner arteriye koşulganı, demek ki bana o şey pulmoner arteriye yürekten çıkıp gidiyordukken payette kısmen o şey traheyanın paski kısımlarına doğru gelen. Lekin asosan bronxlarga doğru gelen. Bu yerde ise aorta yağı koşulgan. Uniyam koşumuz mümkün. Aorta ravağı doğru. Şimdi bunda ise superior vena cava ve brachiosefalik venalar koşulgan. Demek vena brachiosefalike ve superior vena cavalar. Demek bu ham sintopiyasiga kiradi. Endi kundalin kesmasini ko'rishimiz mumkin. Demek bu orqa tomoni, bu oldingi tomoni va bu bo'shlig'i traxeyani. Orqa tomonda aytdik, ezofagus joylashgan, qanaqa joylashganligini ko'rdik. Va buni aytdim, tog'aylari C shaklida deb. Buni ahamiyatini demak tushuntirib o'tdim. Endi bunda giyalin. Bu tog'i giyalin tog'i. Demek ki histologik ko'rinishini ko'rishimiz mumkin. Zichroq joylashgan anchagina. Tashqarida adventitsiya qavatda keyin gialin tog'ayi keladi. Undan keyin submukoza, ya'ni shilliq osti qavat, keyin shilliq qavatiga to'g'ri keladi. Va shilliq qavatida o'zini bezlari bor, shilliq ajratadigan. Va qisman trachealis muscle bor. Bu o'sha aynan qizil o'ngach bilan birikib turadigan qismida joylashgan bo'ladi. Epitel esa pseudostratified ciliated columnar epitheli, ya'ni soxta ko'p qavatli kiprikli ustunsimon hujayralar, ya'ni bu nima degani? Soxta ko'p qavatli degani, agar o'sha ustunsimon kiprikli hujayralar quyidagicha joylashgan bo'lsa, bu ikki qavat, ya'ni rostdan ham ko'p qavat, bu chin bo'ladi. Lekin bunda qanday joylashgan? O'zi bir qavat joylashgan, lekin o'sha uni bir qismi ikkinchisini ustiga bo'rtib chiqib turganligi uchun va ikkinchisini ostida qolib ketadi. Uchinchisi esa quyidagicha joylashadi. To'rtinchisini ustiga chiqib, xullas aslida bir qavatli hujayralar faqatgina bir-birining ustiga chiqib joylashganligi uchun bu soxta ko'p qavatli kiprikli ustunsimon epiteli deb nomlanadi. Demak, mana ko'rishimiz mumkin ularning rasmini. Yadrolarni e'tibor bergan bo'lsak, har xil tekislikda joylashgan, bir tekislikda joylashmagan. Bu o'sha bittasini yadrosi bu qismi, bittasining pastki qismini shunaqa qilib joylashganligi uchun. Endi shu joyda bitta klinik mulohazaga to'xtalib o'tamiz. Bu yod tanachalar aspiratsiyasi. Aspiratsiyasi o'sha nafas yo'liga yod tanachalar tushganda aspiratsiya deyiladi. Demak, mana traxeya yuqoridan keladi va chap bronx va o'ng bronxga bo'linib ketadi. Va o'rtada to'siq, karina of traxea, kichkina to'siqcha bo'ladi. Demak, keyin o'ng bronx, chap bronx davom etib ketadi. Endi ba'zan o'sha qanaqadir yod tanachi nafas yo'liga ketib qoladigan bo'lsa, u traxeadan ham o'tib ketadigan bo'lsa, bilamizki, bronxga tushadi. Endi qaysi bronxga tushadi degan savol bor. Chap bronxmi, o'ng bronxmi? Buni agar o'sha juda ham ko'p holatlarda bu o'ng bronxda kuzatiladi. Chunki o'ng bronx e'tibor bergan bo'lsak, o'rtadagi to'siqdan katta qismi o'ng bronxga, kichik qismi esa chap bronxga to'g'ri kelyapti. Ya'ni uni chap bronxning diametri kichik va u uzunroq bo'ladi. O'ng bronxning kalta va yo'g'on bo'ladi uni diametri. Bu birinchi sabab. Ikkinchi sabab, traxeya tushayotgan paytda o'ng bronx uni bevosita davomi, chap bronx esa uni tarmog'i sifatida ajraladi. Shuning uchun ham, demak, asosan traxeyadan tushadigan yod tanachalar o'ng bronxga ketib qoladi. Bu ikkinchi sababi. Uchinchi sababi esa uni yo'li to'g'ri bo'lganligi uchun. Ya'ni chap bronx xuddiki tarmoqqa o'xshash, ya'ni uchun yod tushayotgan yod tanachi yo'nalishini keskin o'zgartirish kerak bo'ladi tushish uchun. Lekin o'ng bronxga to'g'ridan-to'g'ri tushib ketishi mumkin. Shuning uchun ham yod tanachalar birinchi bo'lib o'ng bronx ichidan qidiriladi.